Assalamu alaikum az dostlar, shumislar, tinchmisizlar, charchamasizlar, ruslar. Az dostlar, bugun biz yana taom tayyorlashga qaytdik. Xudo xolasa bir aka xonimizni to'ylari, nevara to'ylari. Nizom akamiz ham o'zlari Rossiya Federatsiyasidan turib bizni kuzatmoqda. Akamizga tabrik, to'y muborak bo'lsin deb tabriklab qo'yamiz, akajon. Bugun xudo xolasa az dostlar, sizlarga biz no'xat sho'rva tayyorlashni ko'rsatamiz, masalalarimizni ko'rib oling. Ham osh bo'ladi, ham no'xat sho'rva bo'ladi. Birinchisiga osh, ikkinchisiga no'xat sho'rva deyishdi. Oshga oshni ko'pchilik ko'rgan, oshga kelgan masalalarimiz go'sht, no'xat, yog', mayiz, zig'ir yog'i, guruchimiz, lazer guruchidan bo'ladi. Sabzimiz to'g'ralgan, sabzimizni ham ko'rsatamiz. Qizil sariq sabzi aralashtirib to'g'ralgan. Bu video davomida ko'rib borasizlar. Keyin no'xat sho'ramizga aziz do'stlar, kim qaysi viloyatda qanday tayyorlanadi bilmadi bu. Bizda ikki xil varianti bor. No'xatni o'zi bor, oddiy quruq suvga go'sht bilan birga qaynatish bor. Keyin mana masalalar bilan aralashtirib pishirish tayyorlanishi bor. Bugun masala har xil masalalar bilan birgalikda tayyorlanish uslubini ko'rsatib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Agar videomizni o'qsa, video boshidan bittagina like'ni bosib qo'yasizlar aziz do'stlar, videomiz keng tarqalishi uchun. Bo'lmasa boshlaymiz. Bizga go'sht. Aziz do'stlar, qo'l, bo'yin, keyin biqin joyidan olingan. Bizga hozir qora mol, katta mol go'shtidan ishlatamiz. Agar qo'y go'shti bo'lsa, juda ham shirin, mazali bo'ladi. Bizga katta mol go'shtidan berishdi, o'sha uchun mol go'shti, bolgarskiy, piyoz, kartoshka, keyin sabzilarimizdan ikki xil qilib oldik. Oshga ikki xil olingani uchun no'xat sho'rvaga ham ikki xil qilib oldik. To'g'ragan vaqtimiz ovqatni ichiga chiroyli chiqadi. Keyin no'xatimiz ivitilgan. No'xatni aziz do'stlar ko'pchilik so'rashadi, oshga ham, no'xat sho'rvaga ham bir kun oldin oddiy suvga, iliq suvga ivitib qo'yganmiz. Hech narsa solinmagan, hech narsa qo'shilmagan, qaynatilmagan. Bir kun oldin ivitib qo'yamiz. Oldi suvga qaynatib ivitib qo'yilgan. Bo'lmasa aziz do'stlar videomizni o'tkazmasdan kuzatib borsalaris, birma-bir qaysi masalligimiz qachon qo'shiladi, qanday to'g'raladi, hammasini navbati bilan to'g'rab ko'rsatib boramiz. Bo'lmasa biz ishni boshladik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar Islom Power kanaldasizlar. Aziz do'stlar, biz rozgirishga start bergan edik, ayrim sabablarga ko'ra videomizni quflab qo'ygan edik. Biz yangi videomizni qo'yamiz. Ko'rib turgan 3 ta avtomobilingiz rozgirishga qo'yilgan. 2 ta Spark, 1 ta Nexia 2 aziz do'stlar. Biletlarimiz 1,5 mingta, jami 1,5 mingta bilet bo'lib, undan 500 dan ziyodroq sotildi. Xudo xolasa qolganlarini ham tezroq sotib olsak, o'yinni o'tkazib olamiz. Bilet narxi 1000 rubl aziz do'stlar. Diqqat bilan eshiting, juda ko'pchilik so'rashyapti, men Amerikadaman, men Rossiya, men Turkiyadaman, Koreyadaman, olsam bo'ladimi deb. Aziz do'stlar, lubboy davlatdan, hamma davlatdan olsangiz bo'ladi. Aziz do'stlar, bo'lmasa bismillohdan no'xat sho'rvamizni olishni boshlaymiz. Birinchi suvni solib olamiz. Bismillohirrohmanirrohim. Keyin no'xatimiz yuvilgan. Bir kun oldin yuvib qo'yganmiz, yana 2-3 marta yuvilgan. No'xatimizni solamiz. Go'shimizdan katta-katta bo'lak qilib, mana shu holatda solib olamiz. Keyin pishgandan keyin yana videomizni kuzatib borsalaringiz, qanday holatga kelishini ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Suvimiz bu kamroq, yana suv solamiz bunga. Azizlar, yana suv solib olamiz. Azizlar, no'xatimizni, masalalarimizni qanchaligini aytib o'tib ketaylik.
Nohatimiz 5 kilo nohat deb aytilgan. Agar gibrid nohat bo'ladigan bo'lsa 4 kilo yetsa ham bo'ladi. 4 kilo 5 kilo nohatga go'shimiz 8 kilo go'sht soldik. Suvni 4 satim solibmiz. Kamroq ko'proq vaziyat qarab, yana masalliqga qarab solaversangiz ham bo'ladi. Do'stlar, nohat sho'ramizni qozonga solib, qorsib oldik, tagini yoqib, endi to nohat sho'ramiz qaynaguncha qadar oshimizni boshlaymiz. Oshimizdan piyozlarni to'g'rab, mushtarni to'g'rab, ikkalasini bir vaqtga qo'yib qo'yamiz. Masalalarimizdan to'g'rasini boshladik. Endi oshni boshlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. Navbat oshga. Zig'ir yog'ini solib, qizdirib olamiz. Oshimiz masalalari to'g'ri bo'ldi. Aziz do'stlar, endi nohat sho'ramiz masalalari to'g'rashni boshlaymiz. Sabzimizdan boshladik. Sabzimizni kubikcha shaklda to'g'ri bo'lamiz. Ko'p mayda ham bo'lmaydi, katta ham bo'lmaydi, chiroyligini chiqish uchun mana shunda o'rta holatda kubikcha qilib olamiz. Operator kubikcha yaqinroq ko'rsating to'g'ralishini. Zig'ir yog'imizni ham qizdirib oldik, endi simichka yog'ini solamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Azizlar, yog'imizni ham qizdirib oldik, endi go'shtimizni solamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Go'shtimizni qovurdik, endi piyozimizni solib qovurib olamiz. Hozir do'stlar, suvimiz qaynashni boshladi, nohat sho'ramiz suvi. Mana bunda ko'pik bo'lgandan keyin ko'piklarni bir sira olamiz. Hozir do'stlar, mana ko'pigini oldik, qaynab chiqqandan keyin pasalovda endi biqqillatib sekin-sekin qaynatamiz. Endi oshga o'tamiz, operator sizlarni uzmasdan piyozimiz qovurilib bo'ldi. Endi bunga suv solib olamiz. Yo'q, bismillahirrohmanirrohim. Hozir nohat sho'ramiz sabzisini to'g'ra bo'ldik, endi piyozni to'g'ra olamiz. Piyozni ham yupqaroq qilib to'g'raymiz. Nohat sho'ramiz tayyor bo'ladigan vaqtga solamiz. O'sha uchun mayda-mayda qilib to'g'ra olamiz. Piyozimiz ham to'g'ra bo'ldi, aziz do'stlar. Endi balgarskimizni to'g'ra olamiz. Balgarskimizni ko'p katta qilmaymiz-da, maydaroq qilib 4 ga bo'lib to'g'raymiz. Do'staga chiroyli ko'rinishi uchun. Yuring bora bizga. Aziz do'stlar, balgarskimizni ham to'g'ra oldik. Endi kartoshkamizni boshlaymiz to'g'rashni. Kartoshkamizni ham kubikcha qilib to'g'ra olamiz. Hoz, mana bir minut. Aziz do'stlar, sabzimizni solib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim.
Sabzimizni 3dan 2 qismini soldik, 1 qismi qoldi. Keyin solamiz. Endi no'xatimizni solib olamiz. Qolgan sabzimizni ham solamiz. Hozirdan kartoshka, bargar, piyoz, hamma masalalarni to'g'rab bo'ldik. Endi pomidorga kelib, pomidorni ham maydaroq qilib to'g'rab olamiz. Nasib pomidorimiz 1 kilodan ziyod 2 kiloga yaqinroq pomidor. 2 kilodan kamroq, 1 kilodan ko'proq. Bargarimiz 2 kilo edi. Piyozimiz 4 kilo. Kartoshkamiz 2 kilo edi. Kamroq qoldi, 3-4 dona qoldirdik. Bismillahirrahmanirrahim. Azizlar, charvimizni ham to'g'rab olamiz. Charvimizni ham maydaroq kubikcha qilib to'g'rab olamiz. Ovqatni yuziga solish uchun o'sha sal maydaroq qilamiz kubikchasini. Aslida dumma solishimiz kerak edi, quyruq. Dumma yog'ligi uchun charv solamiz. Ham ovqatni yog'ligi mazali qiladi, ham chiroyli bo'lib turadi. Yuzlarimizni oldik. Pishganimiz dostlar. Suyaklar ajralib ketyapti. Aziz do'stlar, oshimizni damga damlab qo'ydik. No'xat sho'rvamiz ham qo'shib pishdi. Mana go'shtlarni oldik. Qolgan masalalarimiz tayyor. Masalalarimiz endi solishni boshlaymiz. Sababi oldinroq birga go'sht bilan birga solsak ezilib tagiga cho'kib qoladi. O'sha uchun masalalarimizni solmadik. Go'shtimizni hozir maydalab go'shtni solgunga qadar boshqa masalalarimizni solamiz. Keyin go'shtimizni maydalab solamiz. Bo'lmasa boshladik. Piyozni solamiz birinchi. Piyozni ham yarimini solamiz. Piyozni yarimini solamizda, yarimini keyinroq solamiz. Sabab piyoz o'lib qoladi. O'sha uchun eng qiyin pishadigan masalig'imiz sabzimiz. Sabzimizni solib olamiz. Sabzimizni solib, bitta qaynatib olamiz. Azizlar, mana sabzimiz bilan piyozimizni solganimizdan keyin qaynab chiqdi. Endi charvimizni solib olamiz. Azizlar, buni boshiga solmaganimizning sababi, agar boshiga solsak, bu erib, suvimiz yog'li bo'lib ketadi. O'sha uchun
Hozir solsak, chavimiz pishadi, oz miqdorda eriydi. Dona-dona bo'lib turadi erimasdan. Ko'p erib ketdi. Hozir mana yana qaynatib oldik. Endi pomidorimizni solib olamiz. Pomidorimizni qovurdik. 5 minut qaynatamiz da yana sizdan keyin kartoshkani solamiz. Pomidorimiz ham qaynab chiqdi. Endi sarg'ina chiroyli rangga kelishni boshladi. Kartoshkamizni solib olamiz. Go'shtimizni olib, vilka bilan mayda qilib qo'shlaymiz. Go'shtimiz o'zini shunday titilib ketadi, buni to'g'rash shart emas. Hozirda mana qaynab, chiroyli holga kelib qoldi. Endi qolgan piyozimizni ham solamiz. Piyoz bilan keyin bolgar iskilarini ham solib olamiz. Bo'ldi, tamam. Bitta patnisga. Bismillahirrohmanirrohim. Agar bizga Assalomu alaykum aziz do'stlar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar Islom Power kanaldasizlar. Aziz do'stlar, biz rozgirishga start bergan edik. Ayrim sabablarga ko'ra videomizni quflab qo'ygan edik. Biz yangi videomizni qo'yamiz. Ko'rib turgan 3 ta avtomobilingiz rozgirishga qo'yilgan. 2 ta Spark, 1 ta Nexia 2 aziz do'stlar. Biletlarimiz 1,5 mingta, jami 1,5 mingta bilet bo'lib, undan 500 dan ziyodroq sotildi. Xudo xolasa qolganlarini ham tezroq sotib olsak, o'yinni o'tkazib olamiz. Bilet narxi 1000 rubl aziz do'stlar. Diqqat bilan eshiting, juda ko'pchilik so'rashibdi, men Amerikadaman, men Rossiya, men Turkiyadaman, Koreyadaman, olsam bo'ladimi deb. Aziz do'stlar, lubboy davlatdan, hamma davlatdan olsangiz